Assalomu alaykum aziz do'stlar, ma'lumotlar bazasiga xush kelibsiz. Sizlar bilan men Muhammad Ali. Aziz do'stlar, o'tgan yili butun dunyoni hayratga solgan va odamlarning e'tiborini o'ziga jalb qilgan challenge bo'lib o'tdi. Gidravlik press yordamida odamlar turli xil narsalarni majaqlab tashlashni odat qilishdi va hammaga ko'rsatib, bu narsani ko'rsatib, qiziqishni yana ham orttirishdi. Ba'zi bir insonlar esa bu challenge'ga juda ham jiddiy qarashdi va hattoki oltin quymalarni ham gidravlik press yordamida majaqlab tashlab uni ko'rsatib berishdi. Xuddi shunga o'xshagan, ishonish qiyin, g'ayrioddiy narsalarni gidravlik press yordamida majaqlanganini mana shu videoda to'pladik va sizlarning e'tiboringizga ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Bu juda ham qiziq video. Ko'rib, tomosha qiling, boshladik. Gidravlik press yordamida yo'q qilingan aql bovar qilmas buyumlar o'ntaligi. Hammaga salom. YouTube blogerlari turlicha bo'ladi. Ayrimlari o'z hayoti haqida juda ham ko'p videolar qilsa, yana ayrimlari ahmoqona hazillar o'ylab topadi. Gidravlik pressga ega bo'lgan YouTube blogerlari esa juda kam topiladi. Bu blogerlar qo'lga ilingan narsani press ostiga qo'yib yo'q qiladilar. Bugun sizlarning e'tiboringizga ana shunday eksperimentlar o'ntaligini havola qilamiz. A4 qog'ozini 7 martadan ko'proq taxlab bo'lmaydi deyshada. Agarda sizning pressingiz bo'lsa, siz uni bemalol taxlay olasiz. Faqat press ostida qolgan qog'oz xuddi plastikdek qattiq bo'lib qolar ekan. What the fuck? Exploded and it's very hard and brittle. I think we cannot fold it more than Newton suyuqligi haqida eshitganmisiz? Bu suyuqlikka teksangiz, u xuddi toshdek qattiq bo'ladi. Unga hech narsa tegmagan holatda esa suyuqlik shaklida bo'ladi. Demak, bu suyuqlik press ostidan omon chiqishi lozim. And this shit right here, it got somehow drier. Iltimos, o'zingiz va yaqin insonlaringizni sog'lig'iga befarq bo'lmang. Agar siz gijja va meda qurtlarini yo'qotib, 10-15 kg semirmoqchi bo'lsangiz, tanadagi oqtoq va psoriazni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, 100% soch va soqol chiqarmoqchi bo'lsangiz, qorinlarni yo'qotib, press chiqarmoqchi yoki bir oyda 10 kg yozmoqchi bo'lsangiz, agar sizda urologik muammolar bo'lsa, Sof savdoga murojaat qiling. Mahsulotlarimiz garantiyaga ega. Press hamma narsani yo'q qilib yubora oladi deb o'ylayotgan bo'lsangiz, adashasiz. Shahzoda Robert tomchisini nomini olgan shisha tomchisini press maydalay olmaydi. Bu tomchi shishani eritib suvga tomizganda paydo bo'ladi. Agarda kimdir qanday qilib 40 ming dollarini havoga sovurishi mumkin deb so'rashsa, uzoq o'ylab o'tirmasdan mana bu videoni ko'rsataman. Nimagaki, Qo'shma Shtatlardagi blogerlar juda ko'p pul topadilar. Shuning uchun ham 40 ming dollarlik oltin g'ish ustida ham tajribalar olib borishga qurbilar yetadi. Smartfonlar batareykalari portlab ketishi haqida eshitganmisiz? Shuning uchun ham bunday akkumulyatorlarni press ostida qo'yish haqida umuman o'ylamang ham. Hayotida bir marta bo'lsa ham bilyard toshini ushlab ko'rgan odamlar juda yaxshi biladi. Bilyard toshi juda ham qattiq hamda mustahkam bo'ladi. Lekin bu toshni press ostiga joylansa, u bir zumda maydalanib ketar ekan. Siz ayrim blogerlarni aqldan ozgan dersiz. Press ostiga granata qo'ygan blogerga nima deysiz? Mana bu videoni ana shu aql bovar qilmas bloger olgan tasvirlarni ko'rib turibsiz.
Bowling keglilari hamda sharlari qanday tuzilgani bilan hech qiziqib ko'rganmisiz? Mana bu video orqali bu savolga albatta javob topa olasiz. Mana bu videoni esa shirikliklarni xush ko'radigan insonlar ko'rmaganliklari ma'qul. Sizni turli xil savollar qiynayotgan bo'lsa, mana bu video yorqali ana Sunday savollarini yana biriga javob topasiz. Aytingchi, gidravlik press kuchlimi yoki gidravlik yuk ko'targich? Video oqqan bo'lsa, like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. O'z fikrlaringizni esa kommentariyada yozib qoldiring.